حياتي الصابراتي الذاكراتي الشاكراتي هن النساء عطر الحياة هن اللواتي غرسن فينا خلقا ودينا خير الصفات أخواتكم وبناتكم زوجاتكم والأمهات قرآننا يروي لنا قصص النساء Kur'an'da zikri kelgan ayollar. İkinci kısım. Mama Havva. Başariyat onası. İkinci bölüm. Avukat beringler. Humus aç kaldı. Az yine sabır kıl, avukat beramız. İsimizden çıkanı yok. Su beringler. Humus yankıp gitti. Otam bu tutkuşunu beni hursan kılış için olup kelgan mılar ozu? Yok ki men onu kongliga karışım kerek mi doyum? Tezrak bol. Humus yankıp gitti. Mana avukatın. Aş bolsun senge. Selma, aş bolsan, aş bolsan. Rahmat, bu seni taomin. Men otamni kutaman, birga ovqatlanamiz. Qazi! Juda g'alati-ku, otajon. Ko'pchilik momo havo onamiz haqida yolg'on ertakka ishonadi. Momo havo qilmagan ishni qildi deb uni ayblashadi. Ba'zan odamlar yolg'onga ishonib qoladi-da. Sal o'ylab, fikr yuritib ko'rishga erinadi. Otajon, ko'katlardan ham oling, yeng. Yo'q, rahmat. Shuncha yeganim yetadi. Demak, ovqat yoqmabdi-da sizga. Otajon, ko'katlarni yomon ko'rasizmi? Yo'q, ovqat shirin bo'pti. Alhamdulillah, qornim to'ydi. Vadidaga bugun ovqat yoqmabdi. Boshqa kunlardagi ovqatlar ham unga hech yoqmagan edi. Aytgancha, men unga momo havo onamiz bilan jannatda bo'lgan voqeani aytib beryapman. U oxirgacha aytib bering, deyapti. Aytib beraveraymi? Mayli. Qayerda to'xtagan edik? Odam ato bilan momo havo taqiqlangan mevadan yeb qo'ygani, keyin kiyimsiz qolishgani, keyin avratlarini barglar bilan to'sib qo'ygan joyiga kelgan edik. Ha. Keyin ular astoydil tavba qilib, "Yo Alloh, biz o'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ydik. Endi o'zing bizni kechirmasang, bizga rahim qilmasang, holimizga voy deb duo qilishdi. Alloh taolo ularni yerdagi hayot bilan sinab ko'rishni iroda qildi. Odam ato bilan momo havvo bir-birlari bilan urushib, qon to'kib, yerdagi hayotni xarob qilayotgan mahluqlar orasiga tushirildilar. Yo Robbim, meni qutqar. Qayerda siz odam? Sizsiz o'zimni juda yolg'iz his qilyapman. Qayerga tushib qoldim? Oh, o'zimga kelishim va sizni izlashim kerak. Buncha baland tog' ekan, lekin negadir ko'nglim xotirjam bo'lib qoldi. Xuddi jannatga qaytib borib qolgandayman. Bu kim? Oda, tog' cho'qqisida uxlayotgansizmi siz, azizim? Men sizni tanidim. Momo havo, odam atoni tanib qolib, uchrashgan bu tog' keyinchalik Arofat tog'i deb ataladigan bo'ldi. Hay hojam iblis, bu yerda bekor o'tiraverib zerikdim. Seni xursand qilish uchun shaytoniy fikrlarimni to'xtatayman. Kechirasiz, yovuz hojam, lekin odam bilan havoni yo'ldan ozdirish uchun qilgan harakatlarimiz foyda bermayapti axir. Ha, to'g'ri.
Ular ertayu kech Allohga hamd aytib, zikr tasbih aytib, yer yuzini obod qilishyapti. Yo'ldan uradigan biror chora topa olmayapman. Chunki ahmoq va shoshqaloqsan. Nima qilay axir? Ular yer yuzini obod qilishga, farzandlarini ko'paytirishga qiziqyaptimi axir? Ana shu joyda yo'ldan uramiz ularni. Baribir tushunmadim. Odam bilan havo endi hech qachon menga ishonmaydi. Shuning uchun endi biz odamning farzandlariga hujum qilamiz. Tushundingmi? Ana shular biz uchun oson o'lja bo'ladi. Qani, kelinglar bolalar. Vahshiy hayvon o'ynaymiz. Yo'q. Qobil, sen har safar shu o'yinni o'ynaganda ayamasdan juda qattiq urasan. Qiz bolaga o'xshab qo'rqoqlik qilmanglar. Biz qo'rqoq emasmiz. Mayli, men burgut bo'laman. Men fil bo'laman. Faqat mana bu mevamni yeb olay. Maylimi? Senchi, Qobil. Sen qaysi hayvon bo'lmoqchisan? Men hayvon bo'lmayman. Men yer yuzini obod qiladigan, uni himoya qiladigan insonman. Menchi? Men olov purkaydigan vulqon bo'laman. Olov chiqarishni bilasanmi? Ha, men otam o'rgatgandek qilib olov chiqaraman. Ko'rdinglarmi? Ushla. Hoy, to'xta, Qobil. To'xta dedim. Oyi, oyijon. Hoziroq bo'ldi qilinglar bu ahmoqlikni. O'ynayotgan edik. Uning o'zi boshladi, oyi. Bugun sen o'ynashdan mahrum qilinding. Hoy, Qobil, qayoqqa? Aqlli bola Qobil, xush kelibsan. Men ismimni qayerdan bilasiz? Seni hamma taniydi-ku. Senday aqlli bolani tanimay bo'larkanman. Sen odamning eng yaxshi ko'rgan farzandi Qobilsan. Yo'q, balki eng yomoni menman. Nega? Nima uchun, do'stim? Ukam bilan o'ynayotgan edim. Bilmay turtib yuborsam, onam meni jazoladi. Bu adolatdan emas-ku. Qobilni erkalab uning yonini olishyaptimi? Lekin sening yoshing unikidan katta-ku. Axir sen akasisan. Shuni ayting. Iklima, Luiza, bo'la qolinglar, quyosh botmasdan mevalarni terib olaylik. Oyi, shu gap to'g'rimi? Bahor faslining nihoyasida men va singlim Qobil va Qobilga turmushga chiqamizmi? Ha, otangiz shunday dedilar. Nima uchun, oyi? Bu Allohning hukmi. Alloh taolo ibodat qilish, yer yuzini obod qilish, solih farzandlar ko'rish uchun nikohlanishni buyurgan. Bilaman, lekin qanday qilib egizagimga turmushga chiqaman? Egizagingga emas. Sen Qobilga, iqlima esa Qobilga turmushga chiqadi. Agar bu Allohning hukmi bo'lsa, otamiz shuni xohlagan bo'lsalar, biz rozimiz. Sizlardan eshitgan eng yaxshi gap shu, qizlarim. Otangiz Allohning payg'ambari. Shuning uchun hammamiz u kishiga itoat qilishimiz kerak. Uzumning suvimi bu? Ayni bochib qolibdi-ku. Sen ichavergin. Keyin mazza qilasan. Ich, ich. Boshida shunaqa bo'ladi. Icha qol. Sen iqlimaga uylanyapsan ekanmi? Yo'q, iqlimaga ukam Qobil uylanar ekan. Yana Qobilmi? Iqlima chiroyliroqda. Shuning uchunmi? Nega hamma yaxshi narsalar Qobilga bo'laveradi? Bu adolatdan emas. To'g'ri. Lekin iqlima men bilan birga tug'ilgan. Demak, unga sen uylanishing kerak. To'g'ri. U Luizadan chiroyliroq. Nega buni oldinroq sezmadim ekan, ha? Xo'sh, endi sezdingmi axir? Endi nima qilmoqchisan? Ortiq zulmga chiday olmayman. Iqlimaga faqat o'zim uylanaman. Qo'ysang-chi axir. Qo'lingdan kelmaydi baribir. Bu safar keladi. Mana ko'rasan. Ko'ramiz. Qanday qilib otang? Allohning payg'ambari aytgan hukmni o'zgartirasan.
Nega doim Qobilni yonini olasiz? Nega hamma yaxshi narsalar doim unga bo'laveradi? Yetar. Bu safar o'zim xohlagan ishni qilaman. Jim bo'l, haddingdan oshma. Lekin men otamning aytganini qilaman. Albatta aytganini qilasanda. Axir otam seni mendan ko'proq yaxshi ko'radi. Doim sening foydangga hukm chiqaradi. Yo'q, otam ikkalamizning foydamizga hukm chiqaradilar. Bunaqangi yumshoq gaplaring bilan battar jahlimni chiqaryapsan. Bo'ldi, yetar. Ikkoving ham oldimdan ketinglar. Otangiz bu muammoga yechim topganidan keyin kelasizlar. Akamga nima yoqmayapti? Hech tushuna olmayapman. Men ham ish qilib, yaxshilik bilan tugasinda hammasi. Otam qanday hukm chiqaribdilar? Bilmasam, Alloh biladi. Qobil ham Qobil ham Alloh yo'lida qurbonlik qilishar ekan. Keyinchi kimniki qabul bo'lsa, osmondan olov tushib, o'shaning qurbonligini kuydirib yuborar ekan. Qabul bo'lmaganini olov kuydirmas ekan. Allohim, o'zing madad ber. Senga shukr qilishimga, ibodat qilishimga o'zing yordam ber. Bunchayam ahmoq bo'lmasang, nega bu semiz qo'yni toqqa olib chiqyapsan? Nega? Alloh uchun qo'limdagi eng yaxshi narsani qurbon qilishim kerak. Olib chiqquncha o'ylasan-ku. Qo'ying seni suzib, tog'dan yiqitib yormasin yana. Yiqilib o'lsang, ikkovingdan ham qutulgan bo'lardim. Sizning qurbonligingiz qayerda? Mana ko'ryapsanmi? Axir bu bir tutam qurigan somon-ku. Somon tez yonadi. Hozir ko'rasan. Subhanol Xoliqul Azim. Bu qanaqasi? Qanday qilib uchqun shu darajada yaqin kelib somonni yondirmadi? Akajon, bu Allohdan ishora. Alloh mening qurbonligimni qabul qildi. Qobil, o'zingcha yana meni yutdim deb xursand bo'lyapsanmi? Men yutganim yo'q, bu o'yin emas. Lekin Alloh mening qurbonligimni qabul qildi. Siznikini esa qabul qilmadi. Nega menikini qabul qilmaydi? Men rozi emasman. Men seni o'ldiraman. Nima deyotganingizni bilasizmi? Ha, bilaman. O'ldiraman seni. Mayli, meni o'ldiring. Lekin siz menga qo'l ko'tarsangiz ham, men sizga qo'l ko'tarmayman. Senga ko'rsatib qo'yaman. Onajon, qarang. Mashalloh. Alloh muborak qilsin. U xuddi bobosi odamning o'zginasiya. Menga ber uni. Onajonim, charchab qolmang. Azizam, senga ham onalik baxti nasib qildi. Onajonim, baxtimizga Alloh sizni umringizni uzoq qilsin. Umrning uzoq bo'lishi yetarli emas. Umrga baraka so'rash kerak. Umr barakali bo'lsa, qisqa bo'lsa ham solih amallarga to'la bo'ladi. Rafiqam, seni salomat saqlagan Allohga hamdlar bo'lsin. Shukr, alhamdulillah. Otamning oldiga borib, u tufayli menga bergan in'omi uchun Allohga shukrona qilib ibodat qilaman. Alhamdulillah. Ibodat qilib bo'ldim. Iqlimaning ham ahvoli yaxshi. Biroz yotib dam olay. Keyin uyga borarman. Voy, bu yoqqa qara. Axir bu ukang Qobil-ku. Ha, o'sha. U tuni bilan otamning ortida ibodat qilib chiqdi. Odam uni yaxshi ko'radi, chunki u solih banda, itoatkor o'g'il, doim otasiga yaqin yuradi. Endi u hech kimga yaqin bo'lmaydi. Bu nima deganing? Nima qilmoqchisan? Hozir ko'rasan. Yo Alloh, azizim, farzandimning otasi. Otam aytganlar, qabr ustida dod solib yig'lash yaxshi emas ekan. Qobil, nima qilib qo'yding? Evoh, ikki farzandimdan ayrildim. Birining jismi o'lik, birining qalbi o'lik. Oh Qobil, bu dunyoda sendan ayrildik. Eh Qobil, oxiratda sendan ayrildik.
Allohim, bu musibat senga itoat qilmay, jannatdagi taqiqlangan mevani yeganimiz uchun jazo bo'lsa, hukmingni qabul qilamiz. Rahmatingdan umidvormiz. Allohim, bu sinovingdan sharaf bilan o'tishim uchun sabr ato et. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga odamning ikki o'g'li haqidagi qissani haq ila tilovat qilib ber. Ikkovi qurbonlik qildi, lekin biridan qabul qilindi, biridan qabul qilinmadi. Shunda u, "Men seni o'ldiraman" dedi. Ukasi, "Alloh faqat taqvodorlardan qabul qiladi" dedi. Moida surasi 27-oyat. Naqadar og'ir fojia. Momo Havo bu sinovlarga qanday chidagan ekan? Havo sabr qildi, lekin farzandlari o'rtasidagi voqeani unutmadi. U oilasi va turmush o'rtog'ini parvarish qilib, zimmasidagi vazifasini sharaf bilan bajardi. Boshqa farzand va nabiralarini tarbiya qildi. Odam alayhissalom vafot etganlaridan keyin ham umrining oxirigacha farzandlariga mehribon, mushfiq ona bo'ldi. Shunday qilib, Momo Havo onamiz butun bashariyat uchun onalik mehrining timsoli, vafodorlik namunasi bo'lib qoldilar. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar Iskandar Ashurov, Abror Hasanov, Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badi muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Dilmurod Uzoqov, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Oybek Tohirov, Bobur Do'stmatov, Gulnora Yusupova, Nuriddin Do'stbekov, Zaynura Nig'matova, Jasur Sharofiddinov hamda Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.